o'yladim, to'g'risi. Nimaga futbolchilarimiz hadib yutqazaveradi? Nimaga? Nima sabab? Oxiri tushundim. O'zi futbol biz uchun emas ekan. Futbol o'zbekcha o'yin emas ekan o'zi. Qarang, biz yutadigan sport turlarini qarang. Boks, yakka kurash, yunon-rum kurashi, tennis, shaxmat, hammasi bitta odam chiqadigan sport. Futbolda 10 bitta odam bor. Agar tennisda ham bitta odam chiqsa yutqizamiz. O'sha futbolda ham bitta odam chiqadigan joyini topib, jahon chempionatiga chiqdi mana Ravshan Ermatov. Bu yerda 11 ta odam, 11 ta odam. Biz o'zbekmiz, o'zimizga bekmiz. Biz yigitlar o'zi boshlagan ishni o'zi tugatishga o'rgangan. Ko'p to'yini olib yugurib keladi, bunisi menga oshir, oshir desa, "Ye" deydi. "Men shuncha joydan olib kelib senga beraman men endi buni" dedi. "Men buni hozir o'zim tepaman. Gol bo'lmasa bo'lmay ketsin. Sen tepmoqchi bo'lsang o'zing borib olib kelasan." Lekin bu muammoni ham yetsa bo'ladi. Ikkita yo'li bor ekan. Birinchisi jamoaga ota o'g'illar olish kerak o'yinchi qilib. Mana Jeparovlar, Bulatengilar o'g'li ham katta bo'lib qoldi, birga o'ynasa bo'ladi. Ota o'g'il o'ynatish kerak, chunki faqat ota mehnat qilib olib kelgan narsasini o'g'liga berib qo'yish mumkin-da, shundoq. Boshqasi bermaydi. Lekin ikkinchi yo'li, hozir eng zo'ri kim terma jamoa? Germaniya mi? O'sha Germaniya terma jamoasi kelsa ham bizadan bitta o'yinchini qo'yish kerak. Bitta istalgan o'yinchini qo'ying, o'sha biladi, mas'uliyat uni bo'ynida, o'sha yutadi o'shalarni. Chunki bizada yaxshi o'yinchilar bor jamoada. Qolganlari ularga xalaqit beradi. Qolganlari biroz xalaqit beradi. Hech e'tibor berganmisizlar? Agar ko'p to'yini hujumchi o'ynab kelsa, yonida hamma muxlislar o'tirib olib, "Oshir, oshir, oshir, namuncha qizg'anasan ko'p to'yini" deydi. Har bitta ishxonada shunaqa qoida bor. Yaxshi ishlagan odamga mukofot puli beriladi. Futbolda ham xuddi shunaqa, gol urganga mukofot puli bor. U siz u biz ko'p to'yini oshir, u Malibu'ni tepib ketyapti hozir. U qanaqa berib qo'yadi uni yonidagiga? Qarzga so'ramayapti, ber o'z-o'zimga deb. Hech e'tibor berganmisiz? Agar bizani jamoamiz yutqizsa, hammamiz futbol muxlisiga aylanib qolamiz. Agar yutsa birov gapirmaydi. Hammasiga sabab bitta. Futbolga reklama yetishmaydi. Reklama yetishmaydi futbolga. Oddiy ikkita ashulasi bor qo'shiqchi ham, hech kim tanimasa ham Istiqlol sana saroyida 2 kun konsert beradi. Sabab butun shahar to'la o'shani afishasiga. Odamlar ko'radi, qani nima qilarkin deb ham boradi o'sha qiz. Futbolga yo'q, afisha qilish kerak futbolga ham. Bir tomonda O'zbekiston terma jamoasi, bir tomonda Suriya yozsin, O'zbekiston hamda Suriya terma jamoasi Bunyodkor stadionida 21-chi, 22-chi, 23-chi xullas o'rganguncha may kunlari. O'yin. Bizda baqlajon degan ko'rsatuv bor. Baqlajon degan ko'rsatuv bor. Har gal sahnadan aytamiz. Istalgan odam sahnaga chiqishi mumkin. Istalgan insonga shunaqa imkoniyat beriladi. O'zingiz sinab ko'ring. Lekin juda ham ko'p murojaat bo'ladi. Lekin bitta yo ikkitasi sahnaga chiqadi. Chunki bu normal holat. Ayrim odamlar ayrim ishlar uchun yaratilmagan. Biz shuni tushuntiramiz shularga to'g'ri qilib, o'rtoq Babayan. Siz nimaga tushuntirmaysiz? Ayting, san qol, sizlar bo'sh sizlar. Qolganing bemalol. Bizga yana bir juda ham ko'p yozishadi, nimaga MTV show dasturiga terma jamoani chaqirmaysizlar? Chaqiringlar terma jamoani ham. Biz ko'rgimiz keladi deb. Ishonmaysizlar, biz chaqirdik terma jamoani. Chaqirdik, kelishdi-da binomizni oldi, 1 soat aylanib, darvozani topolmay qaytib ketishdi. Biroz xafa bo'ldi odam, to'g'risi. Lekin boshqa tomondan olib qaraganda, qarang, boy aytganimizda O'zbekiston sporti juda ham rivojlangan bugungi kunda. Mana bokschilarimizni o'zingizlar ko'rdinglar, tennischilarimiz bor, yakka kurash, bu yerda mana shaxmat bo'yicha 50 yoshlik grossmeyster olib kelib qo'ying, 13 yoshlik bolaga yutib qo'yadi hozir O'zbekistonda. Lekin bilasizmi, futbol nimaga bunaqa? Chunki agar bular ham yaxshi o'ynasa, bizga ko'z tegadi. Futbol bizani ko'z munchog'imiz. Mana shu ko'zmunchoqni asraylik. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Xayr, salomat bo'ling.